Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi leksiya Hakimova Leyla Rafikovna, umumiy amaliyot, oilaviy tibbiyot kafedrasi assistenti olib boraman. Va bugungi mavzu travmatologik bemorlarni baholash haqida bo'ladi. Demak, travmatologik bemorlarga yordam ko'rsatish albatta somatik bemorlardan farq qiladi. Chunki travmatologik bemorlarga yordam ko'rsatishda bizler juda ko'p mana shu jarohat olgan joylarga yordam ko'rsatishimiz kerak bo'ladi va har doim keyinchalik nima qilish kerakligiga savol berishimiz mumkin bo'ladi. Agar og'ir ahvolda bo'lgan bemor bo'lsa, agar u bemor tez immobilizatsiya va shoshilinch gospitalizatsiyani talab qiladi. Travmatologik bemorlarga yordam ko'rsatish yondashuvlari quyidagidan iborat. Demak, birinchi bizlar voqea joyini baholaymiz. Voqea joyini baholaganda bizlar albatta o'z xavfsizligimizni, bemor xavfsizligini, atrof muhit xavfsizligini ta'minlashimiz kerak bo'ladi. Keyingichilik bosqichi bu birlamchi baholash. Demak, birlamchi baholash o'z ichiga birlamchi tekshiruvlarni oladi, ABCD bo'yicha va tanqidiy tadbirlarni. Keyin fokuslangan tibbiy anamnez yig'ishi va tibbiy ko'rik o'tkazishi lozim. Bundan keyin ikkilamchi baholash o'tkazamiz. U o'z ichiga oladi tez travmatologik yoki fokuslangan tekshirish. Keyinchalik differensial tashxisni shakllantirish, bemorni ahvolini barqarorlashtirish va yordam ko'rsatish va oxirgi bu keyingi baholash. Mana shu keyingi baholash bu уже transportirovka paytida statsionarga olib borguncha o'tkazishi kerak lozim. Demak, birlamchi ABCD o'tkazganda, bu juda ham muhim faoliyat, tanqidiy tadbirlar o'tkazish. Shuning uchun bu yerda nafas yo'llarini o'tkazuvchanligini ta'minlaymiz, aspiratsion sanatsiya o'tkazamiz va shu bilan bir qatorda umurqaning bo'yin qismini qo'l orqali immobilizatsiya qilamiz. O'pkaning sun'iy ventilyatsiyasini o'tkazamiz, adekvat kislorod terapiyasini boshlaymiz va bronta jarohat olgan joylari bo'lsa, agar mana shularga bizlar yordam beramiz. Demak, bu ko'krak qafasidagi masalan jarohatlarga okluzion bint qo'yish yoki plevra bo'shlig'ini funksiya qilish orqali intratoratsik bosimini pasaytirish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirish va massiv qon ketishini to'xtatish. Yana bitta nuqta, nimaga bizlar ahamiyat berishimiz kerak mana shu travmatologik bemorlarni olib borishda, bu zarar yetkazish mexanizmi, bu umumiy nuqta. Demak, zarar yetkazish mexanizmini har doim bizlar toifalar haqida o'ylashimiz kerak va kuch ishlatish turlari haqida o'ylashimiz kerak bo'ladi. Demak, toifalar qanaqa bo'ladi? Zarar yetkazish mexanizmi toifalari. Bu to'mtoq jarohatlar, ular 70% uchraydi, kuyishlar, kiruvchi va chiquvchi yaralar. Kuch ishlatish turlari bu to'g'ridan to'g'ri urish, bukilish, haddan tashqari fleksiya yoki cho'zish va bilvosita. Mana bu slaydda sizga zarar yetkazish mexanizmi berilgan. Cho'zilish, fleksiya, ag'darib ketishi, har xil turlar urishi davom etganda, agar sizda jiddiy shikastlanish bo'lsa, agar siz hatto birlamchi tekshiruvdan ham o'tolmaysiz. Demak, bu bemor tez travmatologik baholashni va yordam ko'rsatishni talab etadi. Shoshilinch travmatologik tekshiruvga o'tish yoki tibbiy anamnezni to'plash va tibbiy ko'rikdan o'tish faqat og'ir ahvoldagi tadbirlar tugagandan so'ng amalga oshirilishi mumkin. Og'ir kasal bemorlarni kasalxonaga yetkazishda ikkilamchi baholashni o'tkazish kerak bo'ladi. Zarar yetkazish mexanizmini qayta baholashda bizlar hayot uchun xavfli sharoitlar ehtimolini ko'rib chiqishimiz kerak. Ya'ni ABCD ni baholash amalga oshiriladi.
Yashirin zararlar yoki jarohatlar bormi degan savolga javob berishimiz kerak va belgilarini topishimiz kerak. Zarar yetkazish mexanizmi qayta baholash. Demak, boshqacha qilib aytganda, bemorga shikastlanish xavfi yuqori bo'lgan shikastlanish mexanizmi mavjudmi degan savolga javob berishimiz kerak bo'ladi. Demak, qaysi bemorlar shikastlanishni tezkor baholashni talab etadi? Qaysi travmatologik bemorlar? Mana shu yuqori darajadagi shikastlanish mexanizmi bo'lgan baxtsiz voqealardan ta'sirlangan bemorlar. Masalan, yuqori tezlikdagi avtomobil to'qnashuvi, transport vositasini orqaga ag'darishi, bemorni mashinadan tashqariga uloqtirib yuborishi, avtomobilni piyoda ustiga haydashi, mototsikl va velosipedda baxtsiz hodisalar, balandlikdan tushish, otish yaralari va hushidan ketgan bemorlar. Travmatologik bemorlarni ikkilamchi baholash o'z ichiga keyingi savolni oladi. Demak, baholaganda bizlar albatta mana shu ABCD bo'yicha qayta baholashni o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Nafas yo'llarining o'tkazuvchanligi saqlanganmi, tozami, sanatsiya o'tkazish kerakmi, umurtqaning bo'yin qismini immobilizatsiyasini o'tkazish kerakmi, nafas olish adekvatmi degan savollarga javob berishimiz kerak bo'ladi. Agar mana shu savollarga yo'q deb javob bersak, masalan, nafas yo'llari o'tkazuvchanligi ta'minlanmagan, masalan, qusish yo aspiratsion massalari bor, sanatsiya o'tkazish kerak, umurtqa pog'onasida bo'yin qismida shikastlanish bor, nafas olishi noadekvat degan savollarga mana shunaqa javob bersak, kislorod beramiz. Va shubhamiz bo'lsa agar o'pkaning sun'iy ventilyatsiyasini boshlaymiz. Nafas olishi bo'lmaganda va o'pkaning sun'iy ventilyatsiyasi qiyinlashganda nafas yo'llarida yuqori qarshilik tufayli bemorning ko'kragini ochish va palpatsiya va auskultatsiya o'tkazishligini ta'minlashimiz kerak bo'ladi. Travmatologik bemorni ikkilamchi baholashda bizlar yana mana shu ABCD'ni o'tkazishni davom etamiz. Nafasni stabillashgandan keyin bizlar qon aylanish tizimiga o'tamiz va qon aylanishini baholaymiz. Baholaganda bizlar albatta mana shu pulsni tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi va shok belgilarini tekshiramiz. Demak, bilak arteriyasida puls borligini tekshiramiz. Mabodo puls bo'lmasa agar, demak, sistolik qon bosimi 60 mm simob ustunchasidan kam bo'lishini bizlarga mavjud etadi. Agar uyqu arteriyasida puls borligini tekshirganda puls bo'lmasa agar, demak, bu sistolik qon bosimini 30 mm simob ustunchasidan kamni mavjud etadi. Bizlarga ko'rsatadi. Keyin agar bemorda terisi sovuq rangpar va nam bo'lsa agar, demak, bu shokni bitta belgisidan bo'lishi mumkin. Demak, bizlar bu yerda shok haqida o'ylashimiz kerak bo'ladi. Agar bizlar kapillar qon oqimini tiklash vaqtini tekshirganimizda u 2 sekunddan cho'zib ketsa agar, bu ham shok belgisiga kiradi va bemorni ahvolini baholaganda bemor shok holatida bo'lsa agar, bemor xavotir, tashvishlangan yoki urushqoq bo'lishi mumkin. Demak, ikkilamchi baholashni davom etamiz. Demak, bizlar nafas tizimini, qon aylanish tizimini tekshirib olganimizdan keyin nevrologik o'zgarishlarni yoki nevrologik tekshiruvni o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Demak, asosiy bizlar
eshushi o'zidami yo'qmi degan savolga javob berishimiz kerak bo'ladi. U uchun bizlar eshushining darajasini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, eshushining darajasini aniqlaganda bemor quyidagi shkala bo'yicha aniqlab olishimiz mumkin. Demak, bu shkala bo'yicha birinchi eshushining darajasini aniqlaganda bizlar so'z orqali bemorga murojaat qilamiz. Agar bemor javob bersa, adekvat javob bersa, demak bemor hushida deb hisoblaymiz. Agar bemor so'z orqali javob bermasa, bizlar noverbal unga murojaat qilamiz. Noverbal murojaat qilganda bemor ko'zlarini ochib bizlarga javob bersa, demak bu yerda eshushi mana shu noverbal murojaatga javob beradigan darajada deb hisoblaymiz. Agar bemor shunga ham javob bermasa, keyin og'riqli nuqtalarni bosib ko'rganda, agar mana shunga javob bersa, agar demak bemorni eshushi mana shu og'riqli nuqtalarni og'riqqa reaksiyasi bor deb hisoblaymiz. I4-chi eshushining darajasi bu qachonki bemor mana shu yuqorida aytgan reaksiyalarga, stimulyatsiyalarga javob bermasa, demak bemor hushsiz deb hisoblashimiz mumkin bo'ladi. Demak, eshushining pasayishiga qaysi holatlar, qaysi kasalliklar, qaysi jarohatlar olib kelishi mumkin? Bu bosh miya shikastlanishi, gipoksiya, gipoglikemiya va shok holati mana shu darajaga olib kelishi mumkin bo'ladi. Hech qachon mana shu bemor eshushini yo'qotgan bo'lsa, agar hech qachon bizlar mana shu giyohvand moddalar, spirtli ichimliklar yoki shaxsiyat haqida boshida o'ylamasligimiz kerak bo'ladi. Yana nevrologik tekshirish o'z ichiga oyoqlarning distal qismlari, oyoq qo'llarining distal qismida harakat va sezgirlik funksiyasini va pulsini aniqlashni talab etadi. Travmatologik bemorlarni ikkilamchi baholash haqida gapirganimizni davom etsak, agar tekshirish jarayonida muhim hayot ko'rsatkichlarini baholaymiz. Demak, shikastni tezkor baholash yoki diqqatlangan tibbiy anamnezni to'plash va tibbiy ko'rik o'tkazish. Fokuslangan tibbiy anamnez va fizikal tekshiruvlar demak o'z ichiga muhim hayot ko'rsatkichlarini oladi. Demak, muhim hayot ko'rsatkichlarida bizlarga nima kiradi? Bu puls bo'lishi mumkin, nafas olish tezligi, terining harorati, rangi va holati, arterial bosim, ko'z qorachiqlar holati. Travmatologik bemorlarni tezkor baholashda bizlar hayot uchun xavfli bo'lishi mumkin bo'lgan turli xil shikastlanishlarini aniqlash uchun tez va muntazam ravishda boshdan oyoqqa qarab baholaymiz. Demak, nimaga tekshiriladi? Deformatsiya borligiga, lat yeyish bormi yo'qmi, qon quyishlar, o'tib ketuvchi yaralar haqida, quyishlar haqida, og'riqlik borligiga, shikastlanishlar, sinishlar, shishishlar va cho'zilishlar haqida o'ylab, mana shu haqida jarohatlarni izlashimiz kerak va bemorni ahvolini baholashimiz kerak bo'ladi. Albatta, travmatologik bemorlarni tezkor baholashda bizlarda mana shu prinsip bor: boshidan oyoqgacha baholash. Shuning uchun baholash maydonlarini baholaganda bizlar ahamiyat beramiz. Bu birinchi boshidan boshlabda, bosh, bo'yin va umurtqa pog'onasi bo'yin fiksatsiyasi bilan,
yelkalar va ko'krak qafasi, nafas olish tovushlarining auskultatsiyasi. Keyin o'tamiz qorindagi og'riqlar, gematomalar, qon ketish, ko'karishlar, qorin sohasida taranglikni aniqlash uchun. Keyin tos suyaklarini tekshiramiz. Shikastlanish bormi, yo'qmi? Qon ketish va shishlar bormi, yo'qmi? Qo'l oyoqlarni tekshirganda albatta ahamiyat beramiz. Pulsatsiyasiga, puls bormi, yo'qmi? Harakat faolligiga, mushaklarni kuchi va sezgirligiga. Bemorni yon tomonga og'dargandan so'ng orqa taxtada yotishdan oldin tananing orqa qismini albatta tekshirishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana shu travmatologik bemorlarni tezkor baholashni qachon to'xtatilishi kerak bo'ladi. Agar tezkor tekshirish paytida shoshilinch tibbiy yordam talab qilinadigan jarohat aniqlansa, baholashni to'xtatish lozim va shu jarohat bo'yicha yordam ko'rsatish lozim bo'ladi. Demak, mana shu slaydda sizga ko'rsatilgan mana shu ikkilamchi baholashda bizlar yo'naltirilgan tibbiy anamnez va fizikal tekshirish o'tkazishi. Demak, bizlar bemorni boshidan oyog'igacha tekshirib, anamnez yig'ishimiz kerak bo'ladi. Yo'naltirilgan tibbiy anamnez va fizikal tekshirishda o'z ichiga yana oladi. Bemorni ahvolini baholagandan so'ng o'tkaziladi. Hayot uchun xavfli bo'lmagan sharoitlarda klinik jihatdan barqaror bemorlarda o'tkaziladi. Odatda kasalxonaga yotkazish paytida agar yetarli vaqt bo'lsa, agar ushbu kasallikning anamnezi, diqqatlangan tibbiy anamnez va hayotiy belgilar, o'tkazilgan kasalliklarning anamnezini yig'ib olishimiz mumkin bo'ladi. Fizikal tekshiruvlar o'z ichiga oladi. Tekshirish, auskultatsiya o'tkazish, palpatsiya o'tkazish, stetoskopdan foydalanish, bemorning ko'kragini auskultatsiya qilish, ko'p o'tkazib yuboriladigan joylarni yana bir marta tekshirib ko'rish. Demak, ko'p o'tkazilayotgan joylar bu tananing orqa qismi bo'lishi mumkin, og'iz bo'shlig'i bo'lishi mumkin. Va nevrologik tekshiruvlar. Ikkilamchi baholaganda bizlar albatta travmatologik bemorlarga ahamiyat beramiz, mana shu qo'l oyoqlarga. Demak, qo'l oyoqlarni baholash o'z ichiga olish kerak. Pulsni, demak, bunaqa bemorlarga pulsni tekshiramiz. Terining rangini tekshiramiz, terining haroratini tekshiramiz. Kapillar qon oqimini tiklash vaqtini albatta tekshirib olishimiz kerak bo'ladi. Harakat funksiyasini tekshiramiz va qo'l oyoqdagi sensor funksiyasini tekshirib olishimiz lozim. Demak, mana shu voqea baxtsiz voqea sodir bo'lgan joyda ko'rsatilgan yordam o'z ichiga nimani oladi? To'liq immobilizatsiya. Demak, bunaqa bemorlarni to'liq immobilizatsiya o'tkazish kerak. To'liq immobilizatsiya nima orqali o'tkaziladi? Bu bog'lamalar qo'yish yoki shinalar qo'yish. Agar bemor o'ta og'ir ahvolda bo'lsa, unda uzun spinal taxtaga immobilizatsiyasi barcha sinishlarini bir vaqtining o'zida immobilizatsiya qiladi. Birlamchi yordam ko'rsatgandan keyin, bemorni ahvolini stabillashtirgandan keyin bizlar bemorni transportirovka qilamiz va statsionarga yuboramiz. Mana shu statsionarga yuborguncha mana shu yo'l-yo'lakon bizlar bu bemorni qayta baholashimiz kerak bo'ladi. Demak, bemorda bizlar nafas olish va perfuziyani baholaymiz.
Har bir daqiqada hayot ko'rsatkichlarini baholaymiz. Aniqlangan jarohatlar uchun yordamni davom ettiramiz va yashirin jarohatlarni aniqlash uchun baholashni davom ettirishimiz kerak bo'ladi. Demak, xulosa qilganda, bemorga yordam ko'rsatish ustuvor jihatlari quyidagilardan iborat bo'lishi kerak. Baxtsiz voqea sodir bo'lgan joyini baholash. Dastlabki tezkor travmatologik tekshiruv bemorning hayotiga xavf tug'diradigan shikastlanishga bir vaqtning o'zida yordam berish kerak.